Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Assalomu alaykum hurmatli Jo'raka ustoz. Toshkentga xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Biz keyingi paytda o'zimizni qiyofa YouTube kanalimizda Buxoroi sharifi ijodkorlarimizga alohida o'rin beryapmiz. Chunki Buxoroi sharif xolaymizmi yo'qmi, baribir ilm ma'rifat ijodni qoni. Buxoro nafaqat oltinlari bilan, chunki oltindan qimmatli ijodkorlari bilan ham imomlari, daholari, ulamolari bilan mashhur. Shuning uchun ustoz sizni bugun suhbatga chorlashimizdan maqsad bugun insoniyat shunday bir nuqtaga kelib qoldi. Ba'zan o'zini nima qilayotganini o'zi angla olmaydigan bir davrga kelib qoldi. Texnika rivojlandi, ilm rivojlandi deyapmiz. Ulamolarimiz tezkor rivojlandi, axborot tizimi nihoyatda rivojlandi. Lekin biz bir-birimizni didorimizga mushtoqmiz. Bir-birimizni ko'rishga vaqtimiz yo'q. Nima uchun bu darajaga kelib qoldi degan savol bersam sizga, mayli ustoz. Bemalol. Rahmat. Endi siz avval Buxoroi sharif va ijodkorlar haqida gapirdingiz. Shuning uchun qisqacha aytib o'tay. Yozuvchi sifatida keyingi yillarda men shu narsaga amin bo'ldimki, yozuvchi buyuk mavjudotlar bilan yonma-yon yashashi kerak ekan. Nimaga bunday deyman? Buxoroi sharif dunyo tamadduni beshiklaridan biri bo'lar ekan. Buni buyuk deyishga mana asosim bor. Keyin Qizilqum sahrosi ham buyuk sahro. Amudaryo Buxoro viloyatining bir chekkasi Amudaryo bilan tutash. Mana shu buyuk mavjudotlar badiiy ijodga, ijod kishisiga juda katta ta'sir o'tkazar ekan. Va bunga men qoyilam qolaman, hayratga tushaman, xursand ham bo'laman. Endi savolingizni ikkinchi qismiga to'xtaladigan bo'lsam, globallashuv global yolg'izlikni da keltirib chiqardi. Ana qarang-a. Chunki inson axborot texnologiyalari qanchalar rivojlanib borgani sarin baribir yonma-yon suhbatdoshga ehtiyoj sezadi. Yonma-yon suhbatdoshga. Chunki bu virtual olam o'z nomi bilan virtual, u real hayotni o'zginasi emas. Lekin muloqot, biznes, barcha sohada bu olam shu kecha kunduzni o'zi va shu kecha kunduzni nafasi. Mana tasavvur eting. Kompyuter uni tekstlarni uzatish matnlarini men qo'lyozma ko'tarib, mashinkada chop etilgan qo'lyozmalarni ko'tarib, nashriyot nashriyot san qilganlarimni eslasam ba'zan etim junjikib ketadi. Mana hozir bir necha daqiqada butun boshli kitob matni Toshkent nashriyotda bo'ladi. Xuddi shunday. Bundan xursand bo'lmasdan ilojim yo'q. Lekin real hayot bu baribir real hayot. Bu virtual olamdan keskin farq qiladi. Masalan, ko'zimiz ko'zimizga tushib, yuzimiz yuzimizdan bir kuch-quvvat olib suhbat qurmoqni bahosi yo'qda, ustoz. Albatta, yaqindagina shuncha yoshga kirib endi bildim. Olimlar tadqiqot qilishibdi. Uzoq umr ko'rishning muhim shartlaridan biri doimo o'sha insonning yonida yaxshi suhbatdosh bo'lishida ekan. Qarang-a. Yaxshi suhbatdosh. Chunki odam mana o'zim shaxsan shu mendan yoshi ulug' tengqur ijodkorlarning bir nechtasi bor, men shular bilan agar suhbatlashsam juda ko'nglim ko'tariladi va albatta shu suhbatlarning har birida bir narsa o'rganaman. Bir narsa o'rganaman. To'g'ri, virtual olamdan ham juda ko'p narsa o'rganish mumkin. Lekin buni chegarani mana ayniqsa yoshlarimiz real hayot va internet o'rtasidagi chegarani yaxshi ilg'ashi kerak. Ertadan kechgacha u smartfon yoki TikTok boshqalarga tikilib yurish bu oxir oqibat o'sha men vaqtda bir kichik hikoyamda ham yozdim. Internet giyohvandlikka olib kelishi mumkin.
Kasallı ustoz bu ya. Kasallı. Eğer miyordan asalı etkiyizde, miyorda faydalansak, albatta bu hamma tamamlama kulay, bu cüda faydalı. Albatta. Miyorda başkendeki bu radyasyası var közümüzge, miyamızge, iştiş organlarımızge salmi tazır kıladı. Ayasa yoşlarge. Ya, şimdi yoşlarge yam. Katta yoşlarge kişiler ham hazır şu internetten uzula olmayı kola yaptı. Yani bu bir tamamdan yaxshi bir tomondan bu oxir oqibat fojiaga olib keladi. Endi uni sizga o'sha aytganingizda yaxshi jihatlari bilan birga salbiy har holda hayosiz narsalar ham berilyapti. Albatta, albatta. Odamlar o'rtasida bir paytlar hatto aytishga iymanadigan masalalar ochiqdan-ochiq aytilyapti. Otalar va farzandlar o'rtasidagi o'sha nojoiz munosabatlar ko'rsatilyapti. Xullas, bu o'sha aytganimizdek baribir xolaymizmi yo'qmi, me'yor qoidalari buzilmasligi kerak ekanda. Va hayosiz insonning ruhiga ta'sir qiladigan, salbiy ta'sir qiladigan jihatlardan tez tushunam. Bundan o'sha aytganingizdek, me'yorda va nimalarni ko'rish va nimalarni ko'rmaslikni bilib yashashimiz kerak ekan. Ikkinchisi, ustoz, bugun shu qadar rivojlanish yuqori pog'onaga chiqdiki, hatto o'sha Elon Musk degan odam aytayaptiki, men yer yuzini umri tugashi munosabati bilan Marsga odamlarni olib chiqib ketaman. Kimdir katta puli bo'lsa, mablag'i bo'lsa, men o'sha yerda yashaymiz, uzoq yashaymiz degan bir iddaolarni aytayapti. Mana shunday iddaolarni ko'rib ba'zan hayron qolamiz. Ba'zan bolalarini dunyoga keltiradigan laboratoriyalarni ko'rsatishyapti. Xolasak deydi, o'zimiz xolaganimizdek rangdagi, o'zimiz xolaganimizdek ko'rinishdagi bolani laboratoriya sharoitida yetishtirib olish mumkin degan iddaolar bo'lyapti. Mana shunday holatlarni ko'rib, xolaymizmi yo'qmi ustoz o'ylaymiz-da, keyingi taqdirimiz, insoniyatning keyingi hayoti qanday bo'lar ekan? U laboratoriyada ishlab chiqarilayotgan bolalarning miyasida nimalar, o'ngi tafakkurda nimalar bo'lishi mumkin? U bir boshqa bir maxluqqa aylanib ketmaydimi ertaga? Insoniyatning qadriyatlari, milliy tuyg'ulari, muqaddas tuyg'ularini paymoq qiladigan bir maxluq yaratilmayaptimi-kan degan hadislarim bor-da ustoz. Juda to'g'ri savol, shu kecha kunduzni savoli. Chunki menimcha sun'iy intellekt haqida keyingi paytlarda gaplar juda ko'p bo'lyapti. Bu ham bejiz emas. Bu haqda xalqaro sog'liqni saqlash tashkiloti, Birlashgan Millatlar tashkiloti katta tashvishlar bildiryapti. Endi laboratoriya sharoitidagi inson deysiz. Mana shu hozirgi axborot texnologiyalari bo'lar ekan, unaqa laboratoriyani hojati ham yo'q. Bunday bo'lganda bu menimcha-da, chunki mana shu axborot texnologiyalari insonni hamma ko'yga sola oladi. Ana aytishyapti-ku, ko'zingizga qarab turib deydi, sun'iy intellekt sekin asta sizni o'z izmiga bo'ysundira oladi. U aytgan joyga borasiz, u aytgan ishni qilasiz. Endi bu menimcha o'sha marhum Ulug' adib Chingiz Aytmatovning o'sha manqurtlar haqidagi rivoyati ro'yobi emasmi? Yana u kishining bitta asarida X zudiyatlar haqida ham gapirgan. X zudiyatlar, chunki ularni o'sha qamoqxonadagi ayollarga sun'iy tarzda bola qo'ydiriladi va uni o'sib bu tuqqanlikka olib ketiladi va u bola katta bo'lganda keyin ota-onasi qarindosh urug'ining kimligini bilmasdan o'tadi. Noma'lum bir ota-onadan paydo bo'lgan jonzot sifatida harakat qiladi. Faqat buyruq bajarib o'sha manqurtni ukasimi, akasida xullas. Juda to'g'ri, juda obrazli aytyapsiz. Yanada obrazliroq aytadigan bo'lsak, bu narsa o'shani menimcha buni zamirida shu boylik insonni boshqara olish, xo'jayinlik qilish degan ma'nolar yotsa kerak. O'sha manqurtlar haqidagi hikoyatda men o'shanda o'qidimmi? Bu ruscha iborasi borki, Ivani nepomnyashchi rodstva. Hech qanaqa qarindosh urug'ni, avlod ajdodni tan olmaydiganlar, bular endi menimcha manqurtdan ham battar bo'lsa kerak. Bu dahshatli maxluqot bo'lishi mumkin-da. Ha, shu. Ana shu tashvishingiz juda o'rinli. Rizoboy, juda o'rinli. Negaki yana aytaman, shu inson qanchalar boyib, axborot texnologiyalari qanchalar rivojlanib borar ekan, bir-biridan yiroqlashyapti. Yiroqlashyapti. Mana urushlar. Son sanoqsiz urushlar nimani hosilasi? Men o'zimcha bir joyiga yozib qo'ydimki, urushlar bu
boshi bir ko'chaga kirgan o'zaro munosabatlarning va siyosatning boshi bir ko'chaga kirib qolishi. To'g'ri. Bu shu men sinonim tarifida tarzida shuni ishlataman. Endi sizni savollaringiz hammasi menimcha faqat vatanimizni emas, butun insoniyatni o'ylantirsa kerak. Shunday. Bu haqida juda ko'p gap bo'lyapti. Chunki hech qachon sun'iy ong ham, qanday mexanizm ham insonni miyasini, insonni o'ngi darajasida ishlay olmaydi. Men bunga ishonaman. Mana kitobxonlik haqida ko'p gapiryapmiz. Ko'p gapiryapmiz. Lekin mana endi kitobni yozadigan, o'zi o'qiydigan, targ'ib qiladigan mavjudotlar, ya'ni o'sha sun'iy ong paydo bo'ldi. U yana aytaman, mana yaqinda bir mojarolar bo'ldi internetdagi mashhur qo'shiqchiga kimningdir nomidan qo'ng'iroq qilib, falon ming yevroni falon bir kishiga o'tkazish to'g'risida operatsiya, ya'ni amaliyot amalga oshirildi va qo'shiqchi buni bilmay ham qoldi. Bilmay, uni prodyuseri ham hech narsani bilmay qoldi. Endi albatta buni holatda shu tashvish juda o'rinda. Bu o'rinda men bir ajoyib yozuvchi Antuan de Saint-Exupéry'nin bir sözünü getirmoqchiman. Sözim emas, bu o'sha sevgilisiga yozgan maktubi. U aytadiki, azizam, insonlar shunchalar bir-biridan yiroq deydi. Bu yiroqlik ming yilliklar bilan o'lchanadi deydi. Qarang-a. Bu qarang, bu 80 yil, 85 yil oldin aytilgan, yozilgan maktub. Shu kungacha buni hayotiyligi oshib boryaptiki, kamaygani yo'q. Shunday. Endi Jo'raka, siz nafaqat insoniy tuyg'ulari ancha bo'lgan shaxs, balki ajoyib asarlar muallifi sifatida ham xalqimizga tanilgan ijodkorsiz. Siz masalan 20dan ortiq asarlari chiqqan, romanlaringiz, qissalaringiz, hikoyalaringiz, o'shalarning orasida bitta asaringizni men ko'p o'ylayman. O'sha Buxoroi Sharif elchilari degan asaringiz bor-ku. Shu asaringizni avtomashinada ketayotib bir qismini radio orqali eshitdim. Radio kitob qilingan ekan. O'sha yerda siz tarixiy shaxs Ernazar Maqsud faoliyati haqida gapirgansiz. Keling, ana shu shaxs haqida, shu inson haqida gaplashaylik. Bu manbalarni qayerdan oldingiz? Haqiqatan ham bu kishi tarixiy shaxsmi yoki qisman badiiy to'qimalar bilan boyitilganmi? Bu kishi nima ish qilganlar, qayerda faoliyat o'tkazganlar va qaysi narsalar sizga turtki bo'ldi yozishga, asar yozishga? Endi buni Ro'ziboy, mana siz jurnalistikada, adabiyotda ko'p yillardan beri faoliyat yurityapsiz. Bilasiz hamma narsani. Buni men tashlab hali kanallar ajralmagan edi. 25 yilcha oldin O'zbekiston radiosidan Ernazar Maqsud degan elchi, savdogar, karvonboshi bo'lganini eshitdim va uni shu nodir iste'dodi shundan iborat bo'lganki, u rus imperatori Elizaveta Petrovna, ya'ni Pyotr I qizi va yana bir imperator Yekaterina II bilan shaxsan uchrashib, ularning e'tibor va marhamatiga sazovor bo'lgan shaxs. Shu odam Buxoroi Sharifda tug'ilib o'sgan, boy savdogar oilasida voyaga yetgan kishi. Bu o'rinda meni larzaga solgan, meni shu qo'limga qalam olishga majbur qilgan g'oya shu bo'ldiki, men avvalambor shunday hamyurtim borligidan juda faxrlandim. Keyin o'sha paytda men kerakli arxivlarda uzoq yil ishladim. Qayta-qayta o'qidim. Keyin rus manbalaridan ko'p badiiy asarlarni ham, hujjatli asarlarni ham o'qidim. Va buni qanchalar buyuk va bir ajoyib diplomat va ajoyib savdogar, umuman olganda katta harf bilan yozsa bo'ladigan inson ekaniga amin bo'ldim. Meni yozuvchi sifatida, jurnalist sifatida bir odatim bor.
Man o'sha shaxsni hurmat qilmasam, yaxshi ko'rmasam, ayniqsa badiiy asar yoza olmayman. Man o'sha qahramonimni o'zim yaxshi ko'rishim kerak. Albatta. Yoki agar salbiy qahramon bo'lsa, man unga qandaydir nafratim bo'lishi kerak. Bu ehtimol shart emasdir. Mani uslubim shunday. Shuni keyin oxirida mana yana bir undagan narsa bo'ldiki, bu kishi o'sha paytda o'sha 1730-1780 yillar orasida bu kishi ko'p marta savdogarlar karvoniga bosh bo'lib Rossiya, Turkiya va boshqa mamlakatlarga safar qilgan. Eng ziddiyatli tomoni bir paytlar Rossiya va Turk imperiyasi o'zaro urush holatida bo'lgan paytda bu kishi elchilik missiyasi bo'lib bir vaqtning o'zida ikki davlatdagi elchi bo'lgan. Bu qiziq, ta'jub juda ham. Albatta, albatta. Bitta odamni ikkita mamlakatning elchisi bo'lishi juda noyob hodisa, bitta bo'lishi mumkin dunyoda bu. Yo'q, yana urush holatida bo'lgan ikki mamlakat. Ikkita dushman mamlakat. Bu juda ziddiyatli va juda katta diplomatik mahorat talab qiladigan ish. Hayratli haqiqatan. Ana shu odam o'sha Istanbulda Turk sultoni bilan uchrashgandan keyin qisqa vaqtda o'tmay kasal bo'lib qoladi va o'sha yerda noma'lum kasallikdan u kishi Turkiyada o'ladi, Istanbulda. Istanbulda. Keyincha. Endi shuni mani o'sha urush holatida bo'lgan mamlakat razvedkasining rezidenti qilgan e'tirof ham mani juda qattiq hayajonga soldi. Mani elchiga bo'lgan hurmatim yana bir necha karra oshdi. U shunday e'tirof etadi. Mulla, savdogar, karvonboshi, elchi va diplomat Ernazar Maqsud o'z xalqiga sharaf keltirdi deydi. Bu man shu so'zlar bilan qissani yakunladim va shundan katta bir qoniqish tuydim. Rahmat. Jo'raki endi mana shu qissangizni men aytaman, radio orqali eshitib juda hayratlandim, havasim keldi. Men niyat qilganim, agar jo'rakamni ko'rsam shu savollarni beraman. Shunday tarixiy shaxslarimizni bugun xalqimizga tanitishimiz kerak. Uning ustiga eng murakkab ziddiyatli paytlarda ikkita bir-biriga dushman bo'lgan mamlakatni elchisi bo'lib xizmat qilish diplomatlarni hammasiga nasib qilmagan oson ish emas bu. Mana keyin qiziqib ko'rdim, shu tarixiy shaxsni masalan Turkiyadami yoki Buxorodami qanday avlodlari bormikan, yashayotganmikan? U kishi balki Buxorodami qarindoshlari yoki Turkiyada bo'lgan bo'lishi mumkin, bir qiziqmadingizmi? Man Buxoroda, O'zbekistonda bu masalada qiziqib ko'rdim. Lekin aytayapman, oradan qariyb 250 yil o'tgani sababli biron bir iz topa olmadim. Ehtimol man kamroq izlagandirman. Ehtimol buni imkoniyati haqiqatan ham bo'lmagandir. Lekin men uchun bu unchalik ham nima desam ekan, ahamiyatli emas deysiz. Ahamiyatli emas, chunki meni o'sha elchining aynan o'zining shaxsiga bo'lgan qiziqishimni so'ndirishi mumkin edi. Yoki chalg'ishi mumkin edi. Ehtimol boshqa bir yo'lovchi bundan chalg'imagan bo'lardi. Men asosan men ko'p yil umr bo'yi jurnalistikada ishlaganim uchun mana shu asosan o'sha endi bosh qahramon degan gap ham hozir qandaydir nisbiy tushuncha, men o'sha qahramonimni eng asosiy e'tiborni qahramonimga qaratishni xush ko'raman. O'shanda mana kechagina o'sha bo'lgan taqdimotda ham o'sha kitob yozgan doktorant qizimiz aytdiki, mana shu shaxsini tadqiq qilish jarayonida buni obrazini o'ziga xos kuchli tomonlari ochilgan deb e'tirof qildi. Men endi o'zim bu gapni aytishim ehtimol nokamtarlikka kirar, lekin mana shu yosh ayolni shu e'tirofidan andakkina xursand bo'ldim. Demak, sizning ijodingiz bo'yicha ikki kishi shu alohida bir kitob nashr qilishdi. Siz ijodingiz bo'yicha, ha, ijodingizni epikalarga tasvirlash mahorati bilan bog'liq yaqinda taqdimot bo'lib o'tdi. Biz eshitdik, keyinroq eshitdik, bo'lmadik. Tabriklaymiz. Sizga sizni tug'ilgan kunlaringiz yaqinlashyapti. Ma'lum bir oylardan keyin yaxshigina bir yoshni ko'rish nasib qilyapti. Muborak bo'lsin, tabriklaymiz. Rahmat. Ikkinchisi, Jo'raka, siz ham yozuvchilar uyushmasi va ham jurnalistlar uyushmasiga a'zo bo'lganingizga 50 yildan ortiq vaqt o'tibdi.
Bizni ijodkorlarimiz ko'proq shu poytaxtga borsam mashhur bo'laman, ishlarim yurishib ketadi degan hadikda yuradi. Qishloqda bizga o'xshab tug'ilganlar, tog'da tug'ilganlar ko'proq poytaxtga intiladi-da. O'tgan safar ham buxorolik ijodkor do'stimizga men so'radim kishidan, siz ham nega u Buxoron chetidagi Olot tumanida qolib ketdingiz, nega poytaxtga talpinmadingiz? Ali Mixail Sholixga o'xshab qishloqingiz yaxshi ko'rasizmi degan savol berdim. Va sizga ham savol bermoqchiman. Yozuvchilarni hammasi tanilishi, mashhur zo'r bo'lishi uchun poytaxtda yashash shartmi? Yo'q, albatta. Menimcha yo'q. Lekin bittagina aniqlik kirsam, jurnalistlar uyushmasiga a'zo bo'lganimda haqiqatan ham iyunning boshida 50 yil to'ladi. Lekin yozuvchilar uyushmasiga a'zo bo'lganimga 30 yil bo'lyapti. 30 yil ham katta vaqtda. Jurnalistikada ishlaganim uchun aniqlikni yaxshi ko'raman. Yaxshi. Savolingizga keladigan bo'lsak, men 2 marta Toshkentda o'qiganimda ham poytaxtda qolish to'g'risida takliflar bo'ldi. Faqat menga shart qo'yishdiki, 3 yilda sizga kvartira olib berishingiz mumkin. Keyin o'shanda men qishloqda yashardim. Ota-onam 17 yoshimda, otam 23 yoshimda vafot etgan. Faqat oilam bor edi, 2 bolam bor edi o'shanda. Bu menga albatta shu poytaxtda qolib ishlashimga to'sqinlik qildi. Lekin meni o'zi orzuyim ham, meni o'zi maqsadim ham o'zimning yurtimda yashash edi. Chunki men suhbatni boshida aytdim-ku, odamni o'zini tub ildizlari bo'lgan joyda yozuvchi yashasa, menimcha uni shu asar yozishi, umuman ilhomlanishi, g'ayrati boshqacharoq bo'lar ekan. Endi men tuman markazida yashayman, lekin bu kichkinagina shaharcha, aholisi menimcha 20 mingga ham bormaydi. Buni yaxshi tomonlari hamma bir-birini taniydi. Hamma bir-biriga salom aligi bor. Keyin men transport boshqa-boshqalarda avra bo'lmayman. Ishlagan paytimda ham, ishlamagan paytimda ham. Men hozir 70 yoshgacha ishladim jurnalistikada va shu jurnalistikada ishlaganimdan va o'sha o'tgan yillardan men juda minnatdorman, xursandman, chunki mana nazarimda yozuvchilik sari eng yaqin yo'l bu jurnalistika. Jurnalistika. Chekkadaligi endi mana keyingi 10 yil 15 yilda bu internet chekkani bilgan qoldi. Shunchani yo'qqa chiqardi. Yo'qqa chiqardi. Keyin menga boshqa gazeta jurnallardan ham shu mazmunda ko'p savollar bo'lgan, men javob berganmanki, endi agar insof yuzasidan aytiladigan bo'lsa, Buxoroni muzofot deyishga til bormaydi. Chunki mana kimdir maqtanchoqlikda yoki mahallichilikda ayblashi mumkindir. Lekin men bu fikrdan yiroqman. Chunki bir paytlar 200 dan ortiq madrasasi bo'lgan shaharni muzofot deyish menga unchalik yoqmaydi. Davlatni poytaxti bo'lgan. Va markazlashgan davlat poytaxti bo'lgan. Markazlashgan va dunyoning ko'pgina hozir mustaqil davlatlari shu tarkibda bo'lgan. Bu har bir buxorolik bu bilan faxrlanadi, O'zbekistonlik ham faxrlanadi. Chunki endi Buxoro bu baribir Buxoro. Xuddi shunday. Bizni tarixiy shaharlarimizni, masalan, Buxoroi Sharifni yoki Xivani, Qo'qonni albatta biz hammamiz yaxshi ko'ramiz, qadrlaymiz, chunki ularni har birlarida alohida davlatchilik markazi bo'lgan. Albatta. Endi Buxoro alohida ajralib turadi baribir. Endi ustoz, yana bir savol sizga. Keyingi qisqa paytda kamina taniqli shaxslarimiz haqida hujjatli filmni tayyorlayapmiz. Masalan, yozuvchilarimiz ham bir ularning orasida ijodkorlarimiz bor. Deylik Sarvar Azimov, Maxsus Shayxzoda, ana mustaqillik yillarida ancha jabr chekkan Mamadali Mahmud haqida hujjatli filmni qildik. Shu yerda bir narsani kuzatdim, Jo'ra aka. Ijodkorlarimiz orasida bir-birlariga bo'lgan husumat, adovat va hasad natijasida ular juda ham jabr chekkanlarni kuzatdim. Va ikkinchi jihati, ana shunday odamlarni jabr chekayotgan paytda ko'rib turib, indamay turishlariga biroz yuragim achidi. Va hatto men Mamadali Mahmud haqidagi filmda Tohir Qahordan so'radim. Tohir aka,
Amadarim Mahmudovni boshiga malomatlar toshlari otilganda nega ijodkorlarimiz nima uchun birlashib ular hech bo'lmasa qo'llab-quvvatlamadi, yordam bermadi, yordam berishga shoshilmadi, tomoshabin bo'lib turdi desam, aytdilarki, haqiqiy shaxslar bu to'da-to'da bo'lib yurmaydilar, buyuklar o'zlari bitta-bitta bo'lib yuradilar. Ularga hali birlashish yoki kimdir xayrxoh bo'lish shart emas. Ular men aytdim, ular shoqollar birlashadi dedilar. Men aytdim, ba'zan shoqollardan o'rganishimiz kerak o'xshayapti. Yo'lbars janoblari o'rmonda shohi bo'lsa ham yolg'izlanib qolsa, shoqollarni davrasiga tushib qolsa, qurshovida mayib bo'lyapti-ku. Ijodkorlarimiz ham masalan buyuklari bir o'zlari qolib ketsa, ular mayib bo'lib ketishyapti-ku. Nega ijodkorlarimiz orasida shu bir-birini qo'llash yetishmayapti? Sabab nima deb qayta-qayta so'rayapman va sizdan ham so'ramoqchiman. Nega shunday paytda ijodkorlarimiz kuzatuvchi bo'lib turadi? Bu menimcha butun dunyodagi ijodkorlar uchun muammo bo'lsa kerak, lekin bizda bu yanada og'riqliroq. Juda to'g'ri savol. Men chekkada yashaydigan bir inson sifatida buni hamma jabrini ko'rib ulgurdim. Men nolish niyatida o'zingiz savol berdingiz, shuncha nolimayman, Xudoga shukr. Gapirish kerak. Mana 20 ga yaqin kitobim chiqdi, e'tirof etildi, mukofotlar oldim. Men nolishga haqqim yo'q. Lekin siz aytganingiz va Tohirjonning aytgan gapi ham juda to'g'ri gaplar. Men Tohirjon bilan mana Do'rmonda qarib 30 yillik suhbatdoshman. Men bu yigitni bilimiga, buni dunyo qarashiga doim qoyil qolganman. Juda to'g'ri javob bergan, lekin buni mana nazarimda boshqa tomonlari ham bor. Endi mana katta yozuvchimiz O'tkir Hoshimov aytadilarki, har bir ijodkor bu o'ziga yarasha bir planeta, bir olam, sayyora, olam. Bularni juda yaqinlashish ham. Endi bu yoqlarni men aynan u kishining gaplari deb aniq eslay olmayman. Yaqinlashish ham, bir-biridan uzoqlashish ham bu unchalik yaxshi emas. Deyishadi-da, deydilar-da. Endi meni fikrim shundaki, mana shu katta shaxs. Endi albatta shaxs bo'lmagan joyda katta yozuvchi ham yo'q. Shaxs bo'lmasa u katta yozuvchi bo'lmaydi. Chunki endi bu savol men uchun juda og'riqli. Chunki nashriyotlar, hamma gazeta jurnallar ko'p yillar faqat poytaxtda edi. Hozir hamma joyda nashriyot ham bor. Mana internet butun dunyoni bog'ladi. Istalgan joyda istalgan nashriyotga asar yuborib, uni chop, agar zo'r bo'lsa chop ettirish mumkin. Yolg'izlik masalasi endi bu buni ham mana o'zimni qarashim bor. Ijodkorning yolg'izligi bu agar yaxshi ma'noda oladigan bo'lsangiz, bu hayotbaxsh ajoyib yolg'izlik. Lekin boshiga ish tushganda yolg'iz qolishchi. Bu fojia. Bu fojia. Buni endi hamma narsani o'zining nomi bilan atash kerak. Endi shunday yozuvchilar o'tdi. Yolg'iz qoldi, deyarli xotin bolasi ham tark etdi. Men siz ham mendan ko'p buni sanashingiz mumkin kimlar ekanini. Buni aytib o'tish shart emas, buni qolgan qarindosh urug'i ko'ngliga olishi mumkin. To'g'ri. Lekin shu nima desam sizga? Oddiygina hayot kechirishga ham sharoiti bo'lmaganlarni ham bilamiz. Men bularni bir nechtasi bilan uchrashganman ham, lekin o'shalarni o'shalarga o'xshagan bir inson endi u yozuvchi emas. Shuni nek billigiga qoyil qolib, larzaga tushib, sohildagi uy degan hikoya yozganman. Qarang. Bu rahmatli domlamiz professor Umar Ali Normatovga juda ma'qul bo'lgan ekan, menga qo'ng'iroq qilib, "Ukajon, siz meni juda larzaga soldingiz. Yangangiz ikkalamiz buni o'qib, 3 kun o'zimizga kela olmay yurdik." Shu odamni biz ko'rgani, men ham ta'lim do'stim Behbud Jumayevich ikkalamiz, Behbud Jumayev, u kishi asli jurnalist, Toshdono jurnalistika bo'limini va o'sha rahbar kadrlar, jurnalist kadrlar tayyorlash oliy maktabini birga bitirganmiz. Shu kishi bilan o'sha
viloyatdan juda chekkada Amudaryo sohilidagi bir Gugurtli degan qishloqqa bordik. Bu 2006-yil edi. Shu bir yolg'iz qariyaga u sovg'a topshiray deb kirsak, endi buni ahvoli juda keyin oxirini aytaman. Shu bir kichkinagina istilmagan xona, maydalangan saksovul, hali uni bir 20 yil bo'yoq ko'rmagan. Shu odam shunaqa shukrona qildi. Biz ikkalamiz bir-birimizga qarab qoyil qoldik. Sovg'ani topshirib chiqqandan keyin ishonasizmi yo'qmi? O'shanda ham men 60 ga yaqinlashgandim, do'stim undan ham katta edi, ikkalamiz ham yig'lab yubordik. Chidab bo'lmadi buni shunchalik mard va shunchalik mehribonligiga. Sabr bardoshiga deng. Bardoshiga va tushkunlikka tushmaganiga. Ana biz shunaqa odamlardan o'rganishimiz kerak. Endi ijodkor masala, bu hikoya yanglishmasam 10-15 ta gazetada chop etildi. Kitob sifatida ham 3-4 marta chop etildi. Va qizig'i shundaki, bu hikoyani oxiri boshqacha edi. Lekin shu odamning boshqa davlatda yashovchi qarindoshlari shu qariyani keyin uylariga olib ketishdi. Ana shu numan Umarali akaga qaytib qo'ng'iroq qilib aytganimda u kishi juda xursand bo'ldi. Ana adabiyotni bu kuchida bu. Endi ha, siz o'sha qalamga olgan mavzingizni, sizning qalamingizni kuch qudratining nishonasi ustoz bu. Agar shu yozmaganingizda odam qolib ketishi mumkin shu yerda. Yo'q, mumkin edi. Chunki o'sha olib ketgan odamlar o'sha bizni tumanda oldin yashagan. Ular meni yaxshi tanirdi. Shuning uchun o'qigan va olib ketgan. Men shundan xursand bo'ldim. Lekin ijodkorning yolg'izligi bu bor narsa. Bu bor narsa. Ustoz, uzr gapingizni bo'ldim. Lev Tolstoy buyuk yozuvchi kishi ham. Shu bir gaplari bor. Men deydi, dunyoda bitta narsani kuzatib hayron qolaman. Yomon odamlar yomon niyatlar atrofida tez birlashadilar va yaxshilikka qarshi kurashadilar va qo'llari baland keladi. Yaxshi odamlar, ayniqsa shu ta'bi nozik ijodkorlar o'zaro birlasha olmaydilar va har doim yomonlarini o'sha qo'l ostida mayib bo'ladilar degan o'shaga mazmundagi gap aytgan. Shu savolni men professorimiz, biz domlamiz Najmiddin Komilovga bir paytda savol qilib berdim. Najmiddin aka, nega mana shunaqa bu Lev Tolstoyda armoni, bu armon qanaqadir qachondir orziga aylanib shunaqangi bir toifa ijodkorlarimiz ham shakllanarmikan, bir-birlarini himoya qila olarmikanlar desam, kishi aytdilarki, jilmayib, bu juda nozik va murakkab masala. Chunki ijod ahli arz aytganingizda har biri bir o'zi bir olam dedilar. Va shu bilan ular nihoyatda nozikta odamlar. Bir-birlarini masalan bilmagan holda aytilgan so'zlari uchun ham xafa bo'lib qolishlari mumkin va bir-birlaridan voz kechib ketishlari mumkin degan gapni aytdi. O'shaning uchun ham demak, bu ijodkorlarni aytganingizda o'zi bir murakkab va nozik olam bo'lgani uchun shuning uchun ham birlashishlari qiyin bo'lsa kerak deymanda. Endi albatta o'zingiz aytib o'tdingiz javobini, ijodkorlar guruh bo'lib yashamaydi. Bu to'g'ri gap. Keyin har bir ijodkor o'sha agar qaysidir mavzu yozsa, 100tasi yozsa 100 qilib yozadi. Bu o'shani dunyoqarashi, faol hayotiy pozitsiyasidan kelib chiqadi. Keyin uni yuragini urishi, nozikligi yoki boshqachaligi. Endi yashirib nima qildik? Ijodkorlar orasida ham ijodga munosib bo'lmagan odamlar bor. Hamma joyda ham bu bor, faqat bizni yurtimizda emas. Men Tolstoy haqidagi fikringizni men o'qiganman, ko'p martalar o'qiganman va men bunga juda qoyil qolganman, lekin u kishini o'zi ham menimcha bu savolga aniq tiniq javob aytmagan bo'lsa kerak deb o'ylaymanda. O'shaning uchun ko'p hollarda o'zi ham yolg'iz qolib ketgan-ku, bilasiz. Albatta. Jo'rakiyanta savol sizga, siz mana shuncha romanlar, esselar, hikoyalar, qissalar yozish barobarida tarjimalar ham qilgansiz. Masalan, o'sha Pavlovskiydan, keyin Asafovdan, balki aytganingizdek yozuvchi qalbini nimadir chertsa, o'shanga qarab talpinadi-da.
Bularni qaysi asarlari nimasi bilan sizni maftun qildi? Albatta, albatta. Juda to'g'ri savol. Chunki o'zingiz ijodkorsiz, Ro'zboy. Men Paustovskiy asarlarini 9 tomligini u adashmasam 82-mi, 83-yillarda oldim. Obuna bo'lib ancha qimmat edi. Katta-katta 9 jild. Ishonasmi yo'qmi bu 1 yildan oshiq davom etdi yetib kelishi. Men o'qib bu kitobdan uzila olmay qoldim. Uzila olmay qoldim va meni eng larzaga solgani men keyin shu hikoyani tarjima qildim. 40 yoshimda tarjima qildim bu hikoyani. Ingliz ustarasi degan hikoya. Bu shunday holat. Mana dushman egallagan Odessa shahrida bir armani sartarosh onasi bolalarini unga qoldirib ketadi-yu, onasi qaytmaydi. Shu shahar bombardimon qilinganda halok bo'ladi shekilli, ikki biri 3 yashar, biri 5 yashar mush atrofdagi bolakaylar sartaroshning qo'lida bo'ladi. Keyin ikkita nemis zobiti kelib shu uyda xursandchilik qilib shu aroq ichishadi. Sartarosh ularga majbur xizmat qilishga. Keyin shu ikki nemis ofitserini biri ikki bolakayni og'ziga juda ko'p miqdorda aroq quyadi. Aroq quyadi va bolalar bu chamasi 1 soat ichida xuddi yashin urganday qorayib qolishadi. Har ikkalasi ko'r bo'ladi. Ko'r bo'ladi. Ikkalasi borib, bittasi devorga boshlanadi, bittasi eshik kesakisiga uriladi. Armani chol chiday olmay turadi. Keyin o'ladi bular ikkalasi. Keyin o'sha bu ham Allohning ishi bo'lsa kerak. Ofitserlarning bittasi ketadi, ikkinchisi aytadiki, armaniga meni soqolimni olib qo'y deydi. Soqolimni olib qo'y deganda bu soqolni ola boshlaydi, qo'llari qaltiraydi, ko'zlari yoshlanadi. Ikki go'dakni o'limiga chiday olmaydi. Keyin payt poylab shu stolda turgan katta og'ir shamdonni olib shu bilan o'sha fashistni boshiga bir tushiradi, fashist til tortmay o'ladi. Keyin endi bu ro'y aytayotgandir, lekin bu hikoyani aytmaslik mumkin emas. Bu bir necha gazetalarda va kitoblarda e'lon qilindi. Juda ham qalamdoshlar maqtashdi, ta'sirlanishdi, dahshat deyishdi bu hikoyani. Shu keyin taqdir taqozosimi boshqami? Keyin bu shahar ozod qilinganda buni sovet qo'shinlari ushlab olishadi. Kimsan deb so'roq qilganda u hamma voqeani aytib beradi. Keyin o'sha komandir aytadiki, "Mayli, yaxshi qilibsan, o'ldiribsan, to'g'ri, lekin ustara bilan kesib olsang oson edi-ku" desa, shu gaplar hamon yodimda, men buni 35 yil oldin tarjima qilganman. Aytadiki, og'ayni deydi. Bu eski ingliz ustarasi juda nodir narsa, buni bulg'agim kelmadi deydi. Ana o'shanda buni keyin komandir aytadiki, cholni olib borib, qornini to'yg'azib, quruq kiyimlar kiydiringlar, yomg'ir yog'otgan bo'ladi-da. Keyin uni olib borayotgan askar unga qaraydi, chol yig'layapti. Keyin askar aytadiki, "Do'stim, yig'lama" deydi. "Yig'lama. Ko'zingni juda quruq tut. Bu gazandalarni oxirigacha yo'qotib ulgurish uchun san mo'ljalni sanam-manam aniq ko'rishimiz kerak" deydi. Shuni tugalladim. Kechasi birlar chamasi edi. Hamma uxlagan bolalar yosh, hamma uxlagan bir o'zim xonada. Ishonasmi yo'qmi? Men 40 yoshar erkak yarim soatcha ho'ngrab yig'ladim. Yarim kechasi deng. Yarim soat birlarda. Yig'ladim. Yana alanglab ham qo'yaman yoshidimda, biroq ko'rmayaptim deb. Agar hozir shu bo'lsa men uyalmagan bo'lardim. Ana shuning uchun men Paustovskiyni tarjima qildim. Savolingizdan juda xursand bo'ldim, to'g'ri savol. Va keyin roman tarjima qildim. 20 tacha hikoya tarjima qildim. Bu men bekordan bekorga keyin bu romanni ham asar romanni bosh qahramoni ham boshlovchi yozuvchi. O'sha bu romantika deydi, men uni ko'p o'ylab sevgi deb qo'ydim. Bu mana shu ikkalasi ham ana Astafidan olingan g'amgin sarguzash romani ham bosh qahramoni oldin
İçki işler bölümünde işleyen boşlovçu yazıcı. Çünkü boşlovçu yazıcı sıfatı da bana özümün boşumdan ötkenleri bana hiç kaç onun isminden çıkmasa gerek. Bana şu birleşmezlik, birbirini kör olmazlık degen yaplarızge man eserlerim güde köp halatlarda yıllap naşriyatlarda tahriratla sargayıp yotken. Ben kanda içine gelmeni o zaman bilmeyim. Şimdi yana bir tanesi, Jureke hali sohbetimizde avalda hissettik ki, Bukhara-i Şerif ilçilerden eser izdi. Şunu iştip, iştik adam barbar ne fakat miyin, siz tanış bugün düşünün. Lekin her kendi okuyucu iştik adam, şu eserde bir muhabbet bağlanladı da, ki öyleydi, nege maşına kanka tarihi şahslarımız hakkında bir seriyeller, badi filmler kımaymış, diyen savol tuğuladı. Sizden sorum akşama, şu eseriz asasında bir kino olsa bulardı ki, tadım okumadınız mı? Kino, Uzbek kino gelme yok ki başka kino yöntgörler gibi bir müracaat kımadınız mı? Çünkü bu eser nukayette kireyle bir de muhum derseyken de. Bu sizi savoluyuz öğrendi çünkü bana bir neçe yıl devamında muhterem prezidentimiz ait yaptı ki özümüzden dünya mukayesine çıkan şahslarını tarihi şahslarını kürsettiler. Tanıştırınlar deyip ait yaptılar. Lekin bitti yine bu masalada köp yapıp ötürmeyim ben. Bunu benimce faydası bulması gerek. Ben bunu kinoya elendiriş için 25 yıl umurum gitti. Şu davr mobayını da rahbarlar bir neçim artık özgürdü. Lekin bu asar gibi bölgen münasebat zarraça özgürmeli. Çünkü bu asar avval Şark Yıldız'da 99. yılda ilan kılınganından ki 5 marotaba Toshkentda Buxoroda kitap sıfatı çöp etildi. Zetkenizde gazet konular, kitap konular umuman güde ilk karşılaştı. Ben şu özümüzün dinimizde aitilgende bana şu özüm hakkımda yaşlı gibi ayçıge başka undamayın. Bence ne kolay. Yuhannege bir moralık. Lekin hamon şu savol açık durdu. Ben türlü teşkilatlarla, ben kimlidir, hayızdır, rehberdir, ayblaş fikirden cüde yorakman. Cüde yorakman. Fakat istedim ki şunu mütesaddilere, şu ilçini ben yaş görgen de yaş görseydi deyip öyledim de. Çünkü ne için? O tüyeler yordamı da Buxoro müdafası için kerek bugün madenlerini 40 tonnalab yükünü yoz, kış, bahorga karamay bahorga yetkazgan. Ve ahir akıbat şu misyalar akıbatı da ilçilik misyası akıbatı arkada halal buluyor. Lekin bilesiniz mi? Hiç kim bunu düşünüp yetmedi ve düşünüşünü istemedi ham. Çünkü onu düşünüşün onu kalbinde büyük vatanparvarlık buluş gerek. Özünün şuna kayın vatandaşlarını siz özünüz hissiyeyizde kalben hissiyeyiz gerek de. Şimdi büyük insanlar çıkana kadar şahsılar. Ben şunlarımı korsatçım gerek diyeceğim fikir bu iş gerek. Ben öyleyim ki Özbek kino ama barın ki bugün hususi telekanallarımızdan o kadar kubayıp gitti. Devlet telekanallarımız var. Şunlarını bir kino sinaristlerimiz, kino rejissörlerimiz itibarlı alıp bana şuna kayın ki o da vatan için, millet için, halk için gerek bu şahslarımızı kino orkalı, seriyeli orkalı korsatçı uylaş gerek barıbır. Çünkü nihayet de muhim nasıl bu? Elbette. Rüzboy, bu sizin icatkar sıfatdaki fikriyiz. Maniyem icatkar sıfatdaki şu bana güde ağırlıklı masala bana için. Fakat indi bu işe ne desem size? Ettim ama uzun bir kahramanımı yaş görmesem yolda olmayayım ben deyip. Uşirici soram, başkasıyam, öyle erkin adamlar. Ben bir neçe oy burun şu anda internetge bir müracaat koymakçı buldum. Hali şu fikrimden kayıtkenim ham yok. Şimdi köre vererek ki, barbir man iş onaman ki, şu Özbekistanımızda, şunu kino kılışke kadır, rejissör ham, prodüser ham, rahbar ham topilse gerek. Bana şu gaplarızdan kadır müracaat oranından kedi yaptı. Albatta. Bunu koruyatken şu ettik ki yürekte azılar vatanparvarlığı tüyüksü var. Bugün mütesadda bu hakta baş katılışı ümit kılamız. Yürekte sizi bana şu bugünkü sohbetlerinizi eşitip
adabiyot, kitobxonlik baribir insonni vujudida o'zi kabi yashash kerak ekan degan fikr paydo bo'ldi. Internet tarmoqlari o'z yo'liga, telefonlarimiz, planshetlarimizda asarlarni yangilanib o'qish o'z yo'liga, lekin jonli insonni qalbiga ta'sir qiladigan sahifalarni varalab o'qiydigan asarlar kerak ekan xalqimizga, zo'r asarlar kerak ekan. Bu borada siz katta ishlar qilyapsiz. Sizga men alohida yana tashakkur aytaman. Mana yoshingiz 75 ga qarab ketyapti ekan, yaqinda eshitdim. Umringiz bundan ham ziyoda bo'lsin. Sizning asarlaringizni juda ko'p muxlislari bor, men yaxshi bilaman. Mana shunday insonlarimizni, o'quvchilarimizni qalbini maftun etadigan asarlarni bundan buyog'iga ham yozavering. Nasib qilsa o'sha siz aytgan armonlar ajab emas, bir sabab turtki bo'lib amalga oshar, o'sha vatandoshlarimizga o'xshagan, ya'ni Ernazar Maqsudga o'xshagan shaxslarimizni ko'rsa biladigan bir mutasaddini ham bir insofga kelib qolishi mumkin bo'lar balki deyman. Shuning uchun bu borada men sizga sog'lik salomatlik tilayman. Agar qo'shimcha fikrlaringiz bo'lmasa, suhbatni yakun yasamoqchi biz va tilaklaringizni bilmoqchiman, marhamat. O'zgina fikrim bor, adabiyot, chunki adabiyot haqida gapirdingiz. Endi adabiyot haqida adib kecha kunduz deb gapirishi mumkindir. Shunday. Lekin ozgina aytadigan bo'lsam, adabiyot mana aytdingiz, yuragida yashar adabiyot u insonni ongiga ham, vujudiga ham ona suti va qon bilan kirishi kerak. Mani rahmatli otam, boshlang'ich sinf o'qituvchisi, akam asli til adabiyot o'qituvchisi va keyin 40 yilcha jurnalistikada ishlagan Yahyo akam bo'lmaganda men hech kim bo'lmasdim. Hech kim bo'lmasdim. Dasturxon boshida tasavvur qilingiz, nonushta qilyapmiz. Qandaydir forschami, arabchami yo o'zbekchami so'z aytilsa, yo akam, yo otam shu so'zni ma'nosini menga tushuntirar edilar. Keyin onaginam 57 yoshda vafot etgan onaginam vaqtini topib shunga mos rivoyatlar aytib shuni sharhlar edilar. Aman 6 yoshga to'lganimda akam aytardilarki, "Yuraboysan, albatta yozuvchi bo'lasan." Men hayron bo'lardim. Endi salpal o'qishni o'rgana boshlagan odam qanaqasiga yozuvchi bo'lar ekan deb. Men endi yozuvchilik juda bir katta shaxs, inson sifatida tasavvur qilardim va hozir ham shu fikrdaman. Mana siz juda to'g'ri aytdingiz. O'zingiz katta yozuvchisiz, o'zingiz katta shaxsga, shaxs darajasiga chiqdingiz mana. Demak, o'sha otangizdan, rahmatli onangizdan sizga o'sha juda katta haligi ma'naviy kuch ijod o'tgansiz, duolarni o'qigansiz, rivoyatlarni eshitgansiz va shakllangan o'shanda sarasizda adabiyotga muhabbat shakllangan. Agar ruxsat bersangiz, men shu masalada o'sha taqdimotda ham aytdim. Shu Hazrat Navoiyni bir go'zal rivoyatlari haqida qisqacha aytib bersam fikrim bor ham. Bu rivoyatni men chamasi 40 yil oldin o'qiganman. Hamon qayta-qayta o'qiyman va hamon larzaga tushaman va hamon yangi-yangi ma'no mazmun topaman. Bu bunda yuzlab romanlarni yuki bor. Ana shunday hikoya. Hazrat aytadilarki, sham yorqin yonib turibdi. Parvonalar unga intilaveradi, intilaveradi va halok bo'laveradi. Unga aytishadiki, borma, halok bo'lasan. Lekin u boraveradi. Bundan shunday juda ko'p xulosalar chiqish mumkin. Men bir ikkitasini aytaman. Uni chekichegarasi yo'q. Bundan aytadiki, parvona shamga intilib halok bo'ldi. Lekin u shunday bekordan bekorga qurbon bo'ldi degani emas. U shamni nimaligini bildi, maqsadiga yetdi va halok bo'ldi. Ikkinchi tomondan aytadiki, toki boshqa parvona, ya'ni inson o'zi yonmas ekan, kimnidir yonib ketganini hech qachon his qila olmaydi dedilar. Men shuni qisqa qilib aytmoqchimanki, adib ham xuddi shunday. Adib adabiyotga umrini baxsh etgan inson shamga intilgan parvonaga o'xshaydi. Oxir oqibat halok bo'ladi. Lekin u baxtli qurbon. Chunki u adabiyot nima ekanini tushunib yetdi va maqsadiga yetib halok bo'ldi. Buni qurbon deyish mumkin emas. Katta rahmat, qadrli kuzatuvchilar, xalqimizning ardoqli yozuvchisi Jo'ra Fozil bilan suhbatimizni siz bevosita ishtirokchisi bo'ldingiz.
Jo'rakamni ajoyib fikrlari, falsafiy qarashlari o'ylaymanki sizda ham o'ziga xos yangi qarashlar hosil qiladi. Jo'raka, katta rahmat, sizga salomat bo'ling. Sizga ham vaqtingizni berganingiz uchun, men bilan suhbat qilib yaxshi savollar berganingiz uchun tashakkur. Salomat bo'ling.